Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Men videoni nomini obloshkasini o'zingizlar ko'rdinglar. Men ham o'zimni haqqimni talab qilishni oldimga hozir mana shu videoda maqsad qilib qo'ymoqchiman. Kompensatsiya to'lovlari ekologiya uchun tadbirkorlar to'lashi shart bo'lgan emish. Mana shunaqa qanaqadir qonun bor ekan. Mana hozir buni ham o'qib eshittiraman. Undan oldin ozgina bir o'zimni xayolimda o'tkazgan fikrimni aytib olay, bo'lmasa portlab ketaman. Buni o'qiguncha chidolmayman. Kompensatsiya to'lash deganda ekologiyani hozir mana shu yerda nazarda tutilmoqda. Darvoza sexlari uchun mana hozir darvoza, eshik, undan keyin nima deydi, kachelyalar yasaydigan ustaxonalarga mana shunaqa qog'oz kelibdi. Xorazm viloyatida bo'lib turgan narsa. Xorazm viloyati Hazarat tumanida. Mana shunaqa qog'oz kelibdi, men o'zim shaxsan guvohi bo'lib qog'ozni telefonda rasmga tushirib oldim. Ularni yonida bitta vulkanizatsiyachi bor. Vulkanizatsiyachiga ham 2 minimal atmosfera havosini bulg'aganligi uchun ekologiyaga to'lov qilinishi kerak ekan. Kompensatsiya sifatida. Nimamish? Vulkanizatsiya bilan darvoza eshiklarni, kachelyalarni yasaydigan ustaxonalar ekologiya uchun atmosferani bulg'ab turganliklari uchun 2 minimaldan 4 minimalgacha pul to'lashlari kerak ekan kompensatsiya. Vulkanizatsiya 2 minimal, darvoza sexlari 4 minimal pul to'lash kerak ekan. Nimaga? Atrof muhit ekologiyani buzganligi, atmosfera havosini bulg'aganligi uchun kompensatsiya to'lanadi. Bu pul qayerga ketadi? Meni eng qiziqtirgan narsa shu. Atmosfera havosi hozir bulg'anib turgan bo'lsa, ekologiya buzilayotgan bo'lsa, mana shu to'langan kompensatsiya puli uni yaxshi qilib qo'yadimi? Meni savolim shundan iborat. Tegishli tashkilotlar o'zlaringiz bayonotni yozib qoldirishingiz mumkin videoni kommentariyasiga. Undan keyin mayli bizaga mana shu narsani majburan agar to'lanmasa deb yozib qo'yilgan, oxirida sud orqali ijro qilinadi deb yozilgan. Mayli, majburiy ijro kelar ekan, endi ular nima deydi? Razborchikku, to'g'rimi? Nimanidir qaysidir pulgadir hisoblab tortib olib ketadi, darvozami buzib olib ketadi, qanaqadir ishxonalardan uni ko'rganmiz hammamiz. Endi kompensatsiyaga keladigan bo'lsak, O'zbekistonda bu narsani aytishga majburman, aytmay yurdim. O'zbekistonda koronavirus mana hozir bo'lganligi, karantin bo'lganligi sababli aholiga kompensatsiya puli berilgani yo'q. Men kompensatsiya puli olganim yo'q. Ishsiz uyda o'tirganligim uchun. Mani daromadim kunlik daromad. Ko'chaga chiqaman yoki taksislik qilaman. Ko'chaga chiqib taksislik qilaman yoki mardikorman. To'g'ri gap aytaman hozir. Mana shunaqa ish qiladigan bo'lsam hozir karantin, ko'chaga chiqish mumkinmas, taksilik qilish mumkinmas, mardikorlik qilib bo'lmaydi. Kunlik daromadi bor hamma odamlar karantinda uyda o'tiribdi, ko'chaga chiqish mumkinmas. Qani kompensatsiya oldimi shu odamlar? Och qop birovdan qarz bo'lib minusga vabshetda kirib ketdi, 2 oydan o'tdi mana karantin hozir. Lekin mana hozir mana shu yuridik shaxslar uchun ekan bu narsa. Atrof muhitni, ekologiyani buzganligi, atmosfera havosini buzgan, bulg'aganligi uchun kompensatsiya to'lanar ekan. Bizga kompensatsiya to'lasak yaxshi, lekin bizga kompensatsiya to'lanmaydi, shunaqami? Musulmon, ko'chaga chiqmadim, ishlamadim karantin vaqtida, shuncha qarzga kirib ketdim. Qani men davlat menga aytib qo'ygan, uyda o'tir, mana shunaqa kasal bo'lishing mumkin, boshqaga yuqtirishing mumkin, oilangga yuqtirishing mumkin degan, men uyda o'tiribman, tushadigan solig'im, tushadigan daromadim yo'q. Davlat menga kompensatsiya to'lash kerakmi? Boshqa davlatlar qatori yoki siz mana ko'rayotgan odam kompensatsiya puli oldingizmi? Kommentariyaga yozib qoldiring. Olgan bo'lsangiz miqdorini yozib qoldiring. Sardobadagi odamlar oldi degan gapni eshitdim. Uylari buzilgan odamlar kompensatsiya oldi degan gapni eshitdim. To'g'on yorilib, uylar uysiz qolib ketgan odamlar. Lekin karantinda 2,5 oydan beri o'tirgan men banda olmadim, siz olmadingiz, to'g'rimi? Yozing kommentariyaga olmagan bo'lsangiz. Hozir buni ham o'qib eshittiraman to'liqligicha. Agarda mana shu yuridik shaxslar odam emasmi? Nima? Men shu narsa ham xayolimga keldi. Yuridik shaxslar atrof muhitni nimamish qat bitta bulg'ayotganmish, atmosferaga zararli havo kirayotgani hidi chiqayotgan ekan. Bular mana shunaqa 4 minimal pul to'lashlari kerak ekan. Kirayotgani hidi chiqayotgan ekan, chiqayotganligi uchun. Oddiy xalq uyida tappi yoqib o'tiribdi-ku yoki rezina yoqib o'tiribdi. Mol boqadigan odamlar moliga osh pishiradi, ovqat pishiradi moliga. Yem, to'g'rimi? Tayiga balon yoqiladi. Mashinadan chiqqan tipak balonlar yoniladi.
o'shalarga ham bo'lmasa ekologiya, atrof muhit, atmosfera deb soliq solinglar. Mol boqqan odam osh berasan molinga deb. O'zi mol boqqan odamga itak bor bu narsa. Mol boqqanliging uchun yordam puling yo'q, boshqa yo'q, ana shunaqa xullas. Buni ham minus taraflari bor odamlarga. Nimang bo'lsa, o'sha san uchun qarshi. Uyingda shifr bormi? Uyingda mol bormi? Bo'ldi. Mashinang bormi? Senga bola puli yo'q. Bolalar uchun bola puli yo'q. Vaholanki 14 yoshgacha adashmasam hozirgi vaqtda, hozirgi yilda 2020 yilga kelib, 14 yoshgacha bo'guncha bolalarga bola puli berilishi kerak albatta. Suyunch pullari bo'ladi birinchi, ikkinchi, uchinchi farzand tug'ilgan vaqtda, to'g'rimi? Nima odamlar bu pulni olmasligi kerak, lekin kompensatsiya uchun davlatga ma deb qo'shqo'llab berish kerak, bermasa sud bilan olinish kerak, majburiy ijro orqali. Ur tep to'palon qilib. Mana o'zimni o'zim aytayotganim yo'q bu narsani. Mana shu qog'ozni tashab ketamiz deyshti. Mana shu qog'ozni tashab ketamiz deyshti. Tashab ketmanglar, olib qolmanglar. Men rasmga tushirib qolaman deb, men rasmga tushirib olib qoldirganim yo'q. O'sha ustaxonadagilarga. Nimaga? Bu yerda yozib qo'yibdi, mana shu qog'ozni olgandan keyin 3 kun ichida borib anov qilish kerak, to'lovni qilish kerak ekan. Mana hozir o'qib eshittiraman. Tayyor bo'lsanglar, o'tiradigan joyingizda bo'lsa o'tirib olinglar. Bu odam albatta nima dedi? Qanaqadir g'ashiga tegadigan narsa. Xorazm viloyati ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi. Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish sohasidagi nazorat bo'yicha Xazaras tuman inspeksiyasi. Nimani nazorat qilasizlar? Ekologiyaga tepaga osmonga zapq chiqqanligi uchun sizlar buni kompensatsiya to'latasizlar. O'zidan o'zi o'sha zapq nima dedi? Kraskadan chiqqan hidlar o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketadi, kompensatsiya to'langandan keyin. Agar men yo xato gapirayotgan bo'lsam, kommentariyaga yozib tushuntirib qo'yinglar, ekologiyani muhofaza qiladiganlar. Ekologiyani muhofaza qiladiganlarni ishlaganini ko'rmaganman men. Talabnoma: O'zbekiston Respublikasi tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 34-moddasi. Aytgancha tabiatni muhofaza qiluvchilarni ko'rganman, ko'rmaganman emas. Itlarga dori berib o'ldirib yurishadi, ko'payib ketmasin deb. Bechara itlar 2 soat, 3 soat qiynalib yotadi, og'zidan ko'piga kelib. O'zbekiston Respublikasi tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 34-moddasi atmosfera havosini muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 25-moddasi chiqindilar to'g'risidagi qonunning 23-moddasi suv va suvdan foydalanish to'g'risidagi qonunning 23-moddasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 198-moddasi hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 11-oktyabrdagi 820-sonli qaroriga asosan yuridik shaxslar, shuningdek yuridik shaxs bo'lmasdan tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi jismoniy shaxslar ifloslantiruvchi moddalarni atrof tabiiy muhitga chiqarib tashlaganligi, oqova suvlarini oqizganligi va chiqindilarni joylashtirganligi uchun kompensatsiya to'lovlari to'laydilar. Men darvoza sexlarini, vulkanizatsiyalarni oqova suvdan foydalanib, u moykamas, toza suvni olib turib, ariqqa yana oqizib ketadigan, u moykamas u. Suv ifloslanmaydi bu yerda. Undan tashqari chiqindi chiqarib tashlanadigan bo'lsa, musor uchun pul to'lanadi o'sha joyda. To'g'rimi? Musor axlat chiqarish degan narsa bu umuman bu yerga to'g'ri kelmaydi. Mana shu hozirgi plankaga, mana shu qonun yozilgan plankaga to'g'ri kelmaydi. Axlat uchun alohida pul to'lov qilinadi. Har bir odam, har bir oila to'lov qilib yotdi buning uchun. Musor mashina kelmagan taqdirda ham. Undan keyin bular bitta narsani tushunib olinglar, tushunmasanglar, mana shu ekologiyani himoya qiluvchi tashkilotdan kelgan ekan bu narsa. Kraska urgan vaqtda bitta narsani aytaman, atmosferaga chiqmaydi, chiqmasligini isbotlab beraman. Kraska uradigan joy hamma yog'i yopiq bo'ladi. Oynalar ochiq bo'lmaydi, darvozalar yopiq, eshiklar yopiq bo'ladi. Ichkarida kraska qilinadi. Ana kraska hidi devorlarga urib qoladi. Eshikni ochgandan keyin u hid atmosferaga chiqib, atmosferani qobig'ini teshmaydi u. O'sha narsani ham bilib qo'yinglar demoqchiman. Agar mana shu ekologiyani, atmosferani muhofaza qiluvchilar bilmasanglar, kraskani hidi bilan atmosferani teshib bo'lmaydi. Gaz teshadi, mana misol, kraskani hidi ham как бы gaz deyishlar mumkin. To'g'ri, bunga ishonaman. Lekin bitta mashinadan chiqib turgan kunlik gaz atmosferaga chiqadi, to'g'rimi?
Bitta mashinada. Lekin mana shu ustaxonadan 10 kun, 20 kunda ham bitta mashinachalik gaz atmosferaga ko'tarilmaydi. Men o'qimaganman-da, shuning uchun bilaman bu narsalarni. O'qimaganman. Sizlar o'qigan bo'lsangiz, bilishingiz mumkin bu narsani. Atrof tabiiy muhitga ta'sir ko'rsatuvchi faoliyat turlari bo'yicha kompensatsiya to'lovchi subyektlar kompensatsiya to'lovlarini belgilangan miqdorda o'z vaqtida har yilda bir marta hisobot yilidan keyingi yilning 15-yanvarigacha to'lashlari ko'rsatib o'tilgan. Hisob-kitoblar o'z vaqtida taqdim etilmagan taqdirda kompensatsiya to'lovchi subyektlarda tasdiqlangan alkogolik normativ ekologik normativlar normativlari mavjud bo'lmagan taqdirda yoki ularning amal qilish muddati tamom bo'lgandan kompensatsiya to'lovlari faoliyat turlari bo'yicha kompensatsiya to'lovchi subyektlarning 3 va 4 toifasiga mansub obyektlar yiliga tegishli ravishda eng kam oylik ish haqqining 4 va 2 baravari miqdoridagi 10 koeffitsient qo'llangan holda kompensatsiya to'lovlari to'laydilar. Mablag'lar o'z vaqtida o'tkazilmagan taqdirda muddat o'tkazib yuborilgan har bir kun uchun kompensatsiya to'lovi bo'yicha qarzdorlik summasining 0.1% miqdorida penya undiriladi. Yuqorida keltirilgan holatlarni inobatga olgan holda sizdan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 11 oktyabrdagi 820 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomning 7 ilovasi hisobot shakli taqdim qilinmoqda. Ushbu ilovani belgilangan tartibda to'ldirib, tumaningizdagi ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish inspeksiyasiga 3 kun muddatda taqdim qilishingiz so'raladi. Belgilangan talablar bajarilmagan taqdirda qonunda belgilangan tartib sud organlariga murojaat etilishi to'g'risida ogohlantiriladi. Hazarat tuman inspeksiya boshlig'i I. Qurbonbayev. Bajaruvchi A. Iskandarov. Hazarat tuman inspeksiyasi. Yana aytaman sizlarga, sizlar isbotlab beringlarki mana shu narsani musor chiqarib tashlayotganligini, atrof muhitga, ekologiyaga zarar, atmosferaga zararligini isbotlab beringlar. Vaholanki musor mashinaga ortiladi bu narsa, musor uchun yiliga pul olinadi. Bunisi ketdi. Yana bu yerda nima bor? Mana shu nizomlarga to'g'ri keladigan mana shu ustaxonada, temirchilik ustaxonasida qanaqa narsa borki atmosferaga chiqadi. Bittagina kraska uriladi, u ham bo'lsa 2-3 kunda bir marta kraska uriladi, bitta darvoza, bitta eshikka kraska uriladi. Bo'pti. Bo'ldimi? Faqat shumi? Shuning uchun 4 minimal pul to'lash kerakmi? Yiliga 880,000 bo'ladimi? Boring, 850,000 yiliga to'lash kerakmi? Nimaga agar haqiqatdan shunaqa bo'lsa, sizlar normal ishlayotgan bo'lsangiz, haqiqatdan ham mana shunaqa to'lov qilinishi kerak bo'lgan bo'lsa, nimaga sizlar yilning boshida kelmagansizlar? Savolim bu sizlarga. Nimaga yilning boshida kelmagansizlar? Yanvar 15 yanvargacha to'lanishi kerak deyilgan ekan. Nima, hozir iyun oyidamiz, iyun. Yanvar, fevral, mart, aprel, may, iyun 6 oy. 6 oy o'tib ketdi. Nimaga yilning yarmidan keyin keldinglar? Mana shu joyga. Men rasmiy bayonot bo'lishini talab qilaman mana shu videomga nisbatan. Hazarat tuman inspeksiyasiga. Xorazm viloyati. Vulkanizatsiyachida nima ayb? Suv bulg'amaydi, kraska urmaydi, buni kraska uradi deb bahona qiladigan bo'lsanglar. Misol mana yana bitta gap aytamiz. Men velosipedimga kraska urmoqchiman yoki mashinamning diskasiga kraska urmoqchiman. Bu ham atrof muhitni, ekologiyani zararlaydi-ku, to'g'rimi? Kraskami, kraska zararlaydi.
Mandan ham kompensatsiya olasizlarmi? Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, vulkanizatsiyachi nima ayib, shuni tushuntirib beringlar. 2 minimal u nima to'lash kerak? Atrofdagilar to'ladi, endi bu ham to'lasin deb 2 minimal urib yuborishmi bunga? Vulkanizatsiyachiga 2 minimal to'laysan deyishibdi. Bo'ldi, mana aytadigan gaplarim shundan iborat. Kim qanaqa kommentariy yozib o'zining fikrini qoldiradi, men albatta o'qib chiqaman. Bemalol o'zingizlar anonim qilishingiz mumkin. Fikirlerini yazıp kaldırışıyla mümkün. Videonun maksimal derecede tarqatışı unutmayla dostlar. İltimas sizlerden. Kerekli joyga yetib borsin mana shu narsa. Rasmi bayonotni kutib qolaman. Yana bir marta aytaman.